Dollar yig'ib yurishni yaxshi ko'radiganlar ko'rsin. Dollar qulashni boshladimi? Avvalo dollarning hukmronligini boshlash davri haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Ikkinchi jahon urushidan keyin dunyo global iqtisodiy markaz tizimida asosiy valyuta AQShga ko'chdi va 1944-yilda qabul qilingan Bretton Woods tizimi dollarning global hukmronligiga asos soldi. Bu tizimning kuchli tomoni shunda ediki, oltin va boshqa davlat valyutalari bilan bog'langan dollar xalqaro savdoning asosiy valyutasi, zaxira valyuta, energetika savdosining asosiy vositasi bo'lib qoldi. 1971-yilda AQSh oltin standartidan chiqqanida zaiflashishi kerak bo'lgan dollar aksincha tus oldi. Hozirgi kunga kelib aniq manbaga tayanmagan va aniq manbasi ko'rsatilmagan ijtimoiy tarmoqlarda dollar kelasi 2028-yilda sinarkan degan mishmishli xabarlar muhokamalar ostida qolmoqda. Aslida-chi, dollarda nima gap? Dollar shunchaki pul emas, u global tizimning markazidir. Birinchidan, u zaxira valyuta. Dunyo markaziy banklari rezervlarining taxminan 58-60% dollarda saqlanadi. Bu degani dollar global xavfsizlik valyutasi. Ikkinchidan, neft savdosi. Dunyodagi neft savdosining katta qismi dollarda amalga oshiriladi. Bu degani har bir davlat energiya sotib olish uchun dollarga muhtoj. Uchinchidan, moliyaviy tizim nazorati, ya'ni AQShning SWIFT tizimi. Xalqaro bank tizimi kapital bozorlari ustidan katta ta'sirga ega. Shunday bo'lsa-da, umri boqiylari degan narsaning o'zi yo'q. Bu dollarga ham taalluqli bo'lib, hozirda ko'rinmas holatlar sabab dollar zaiflashmoqda. Birinchidan, AQSh davlatining qarzi. AQSh davlat qarzi 34 trillion dollardan oshdi. Bu tarixdagi eng katta qarz. Ikkinchidan, pul bosish siyosati. 2008-yil moliyaviy inqiroz, 2020-yil pandemiya davrida AQSh trillionlab dollar bosib chiqarishi natijasida inflyatsiya oshib ketdi. Uchinchidan, geosiyosiy qurol sifatida dollarni ishlatgan AQSh sanksiya tizimi tufayli ko'plab davlatlar dollardan qochish strategiyasini boshlagan. Masalan, Xitoy yuanni kengaytirmoqchi. BRICS bo'lsa yangi hisob-kitob tizimi ustida ishlamoqda. Oltin ham bor. Ko'plab markaziy banklar so'nggi yillarda oltin sotib olishni oshirdi. Bu ham dollarga bo'lgan ishonch pasayishining belgisidir. Hozir dunyoda dollar narxiga ta'sir qiluvchi eng ko'rinadigan holatlar global xavfsizlik va urushlar, neft va oltinga bo'lgan talab orqali yuz ko'rsatmoqda. Dunyoda dollarda pul yig'ishni yaxshi ko'radigan kishilarga yo xavfdan qo'rqadigan yoki pulni qayerga investitsiya qilishni bilmaydigan insonlar sifatida qaraladi. Bu bizning o'lkamizga qanchalik mos tushishini kommentariyada izohlar orqali qoldirishingiz mumkin. Sababi milliarderlarning ochiqlashicha asosiy kapital biznesda ishlaydi. Zaxira kapital esa dollarda turadi. Ya'ni keskin kurs oshsa valyuta foyda beradi. Bozor yaxshi ish bersa biznes foyda beradi. Demak, faqat dollarni saqlash orqali foyda olish tushunchasi doim ham o'zini oqlayvermaydi. Oltin esa valyuta krizisiga qarshi aktiv sifatida foydali sanaladi. Demak, bu degani dollarda ishonch qolmasa, oltindan foydalangan ma'qul. Demak, foyda ko'rmoqchi bo'lganlar pulni saqlamaydi. Pulni aktivlarga aylantiradi. Pul esa bu faqat vosita xolos. Haqiqiy boylik biznes, ishlab chiqarish, aktivlar orqali yaratiladi. Agar inson faqat kurs o'sishidan foyda qilishni kutsa, u katta imkoniyatni boy beradi. Chunki bu valyuta spekulyatsiyasidir. Dollar doim kichik foyda beradi, hech qachon katta kapital yaratmaydi. O'zbekistonda dollar kursini aslida kim boshqarishini bilasizmi? Va uni qanday mexanizmlar bilan ushlab turiladi? Birinchi asosiy boshqaruvchi institut Markaziy bankdir. U dollar kursini barqarorligini saqlashda asosiy rol o'ynaydi. Valyuta zaxiralarini boshqaradi, banklar orqali valyuta savdosini nazorat qiladi. Pul kredit siyosatini belgilaydi. Ikkinchi, valyuta intervensiyasi. Agar dollarga talab juda oshib ketsa va kurs
tez ko'tarila boshlasa, Markaziy bank bozorga dollar sotadi. Natijada dollarning taklifi ko'payadi. Kursning keskin o'sishi to'xtaydi. Aksincha, agar dollarning taklifi juda ko'payib ketsa, Markaziy bank dollarlarni sotib oladi. Bu kursni keskin tushib ketishidan saqlaydi. 3. Oltin eksporti orqali valyuta oqimi. Navoiykon metallurgiya kombinati eksport qilgan oltin orqali mamlakatga katta miqdorda dollar kiradi. Bu dollarlar valyuta zaxiralarini oshiradi. Zarurat bo'lsagina bozorga chiqariladi. Natijada kurs barqarorligi saqlanadi. Qisqasi, migratsiyadan keladigan valyutalar ham, importga yo'naltiriladigan valyutalarni ham o'z o'rni bor. Lekin asosiy mavzu, dollar ham beqarorlashishi mumkin. Lekin bu valyuta aniq bir kunda qulamaydi. Ya'ni vaqtlar o'tishi bilan holatini namoyon qilib boradi.